Barchaga salom, do'stlar, men sizlar bilan Shoha Shaha bo'laman. Shaha, do'stlar, Shaha. Ikkita joyda aytmadim uzunligi uchun. Do'stlar, hozir Ketyapsan. Do'stlar, nimani nomi, oti nima edi? Nimani? Ha, videomiz nomi. A, keyin nomini aytib olay. Videomiz nomi har daraja oshgani sari turli xil youtuberlarga aylanib boramiz. Salomlash endi. Hammaga salom, do'stlar, men 0 daraja. Qotil basmi? O'nlar menda bo'lishi kerak bitta daraja. Bir Ey, daraja, ey, yeb qo'yding-ku darajani. Mabram kimda daraja bo'lsa shunda ya. Yo'q. Ha, Faqat faqat sendami? Ha. Bu o'ldiraymi? Keyin yana darajasini ol. To'xta. Oh, Nechi? hali ancha bor. Hozir yaxshiyam birinchidan to'plab oldik. Menga Ey, qishloq, qishloq. Men ko'rib bo'lganman, bordim. Ha, ketdik. Hop, yotoqlari bo'lsa urib kelamiz. Aya! Agar bo'lmasa qishloqlar o'ldiramiz. Qalaysan, yaxshimisan? Biz qotil emasmiz. Yaxshi, sen to'plab tur, daraja to'playman. Daraja bermaydi qishloq. Yo'q, ay. Meni kimlar? Xo'p. Hoppa. Yo'q. Mana. Vajja. Vajja, qishloqqa ekib beryapman, o'lyapman. Vajja. Vajja. Daraxt to'plab oldik. Endi hozir qilich, boltalar, Vajja. qilich, boltalar yasasak. Qilich, bolta yasab olamiz. Endi daraja to'plashga ketdik. Ukam, mendan baribir qochib tinchilanasan. Mana, o, birinchi darajaga oz qoldi, do'stlar. Voy. Baribir tinchilanasan. Hop, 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 hop. Do'stlar, birinchi daraja bo'lsa saljicha o'tiladi. Keyin, do'stlar, birinchi daraja. Hop, do'stlar, hop. Do'stlar, dizel bormi? Dizel? Dizel bormi? Ana sol qaytasan. Ya, berma. Ya. Hop, do'stlar, dizelimiz endi anas qaytamiz, mazza. Ay. Ovqatga to'layapman, Mavruh. 20 bo'lgan, ajinini ketganmi? Oh. Qishloq. Bitta faqat sholg'ommi? Hop. Ey, ovqatingni necha ber. Ovqatim Mana yo'q. sabzi yegim kelyapti. Ana bori 56 ta. O, bitta sabzi bor. Sholg'om. Sholg'om. Oldim bilan. Sabzi. Mana sabzi olgan olyapti. Olmaydi baribir. Ey, bitta yo'q. Menga olyapti, mana olyapti, mana. Bilaman, oladi, faqat pul bermaydi. Ye, yordam. Bitta tiya berdi shunchasiga. Bitta. Ey, Do'stlar, ikkinchi daraja yig'amiz hozir. Hop, qoch. Bu nima? Ikkinchi daraja yig'amiz. Ikkinchi darajaga redstone yig'amiz. Bo'ldimi? Ey, yur, ketdik. Oldi. Ey, yur, ketdik. Ey, ovqatga galim. Galim. Men yotoq, bitta yotoq, uchta yotoqlarga javob beraman uchun topildi endi. O'lganimni. Uramiz, qochamiz. Temirini yig'sam, hopma. Oh, ты, kartochka bozor. Ya galim. Adasxon pulga yo'q, bitta nimalar bo'lishida. Uchta non bor ekan. Bezak bor. Hop, endi biza, do'stlar, non olamiz. To'xta, oxirisini men qilay. Vur, давай. Ye, И? Ye, mana temirlar. Menda ham bor uchta, senda nechta? Ikkita. Ha, bo'ldi, oltita bo'ldi. Sholg'om ol. Ma senga, ma senga. To'xta, men Ma senga temir, men o. qo'y topdim. Ma senga temir. Olmaysanmi? Ikkita junim bo'ldi, ura. Ma senga temir. Ishton bormi? Ishton? Ishtonim yo'q. Ketdim daraxt chopay. Ha, Chikkinni o'ldir, chikkinni. Qani chikkin? Mana men. Oh, chikkincha. Ya, balaqaga bitta. Qayerda yursan, yuramas? Ikkinchi daraja. Ikkinchi darajada nima chiqarkan? Artefakt tushib qolsa ya, do'stlar. Ay, yo'q, qo'y. Hop, do'stlar, ikkinchisida artefakt tushib qolsa, top qilardim. To'xtadim. O'zingga aqling emas. Hop. Obbo. Ayni shu joyida yo'q bo'ladi. Nimaga? Anason ikkita кирка yasa bor, xo'pmi? Yo'q, menda yo'q. Hop. Ikkita кирка yasa bor. Ko'mir chiqib qolsa nima qilamiz? Ha, ne daraxt o'ylayman. Ko'mir topdim. Hop, ma'lum. Hozir men ikkita olsam bo'ldi. Ikkita olib yetadi. Ay, yuvinasizmi? Hop. Hop, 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 hop. Кирка. Кирка, кирка, кирка. Temirdan qilamiz. Anason, senga ham temirdan кирка kerakmi? Да. O'zim. Menga paqir yasa. Kerak. Do'stlar, qorong'u tushdi. Ayamlash berib qoldi shuning uchun. Sur ketdiki. Bitta o'rimchak! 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 Uchta jun. Sen o'rgimchakni o'ldir. Menda uchta bo'ldi jun. Bo'yoq kerak. Yo'q, menda ikkita bo'yoq kerak emas. Ah, Ikkita. Ikki dona. Yana bitta o'rimchak kerak. To'ppa to'g'ri. O'rimchak kerak. O'rimchaklar. Ey, zombi kelib qolar uyga kel. Yeyapsan, men zombidan qo'rqmayman, hech qachon qo'rqmaganman. Ey, ketam berasanmi? Yasamabman. Divallayman man. Ey, ishlatilgani. Ishlatilmagandi bu. O, rahmat. O'zim кирка m, o'zim bermasang, bo'ldi. No? Ha, temir qilib eritib olardik. Yur, zombilardan daraja to'plab yuramiz. To'xta, men buni yasayman va buni yasayman. Ey, zombi ko'rdim o'sha yerda hozir. Ko'p darajaga yetgan. Ikkinchi darajaga ozgina qolgan. Ey, to'xta, men O, topdim, topdim. Creeper emasmi? Creeper ekan. Yursang menda emas ayi. Ay, yaxshi, men undan. He, he, he. Voh, mol go'shti shirin ketadi-da. Zombi meni urolmayapti. O, ikkinchi daraja. Ya, do'stlar. Uzr, video bosilib ketib qoldi. Ha, meni o'yinni otib yuborgan edi, keyin kirdimda, do'stlar. Artefaktga aylansa shunaqa ekanda, o'yinni otib yuborar ekan, do'stlar. Artefakt? O'yinni otib yubordi. Artefakt haqiqat sen yuribsanmi artefakt? Ey, baqaki. Do'stlar, bizni nimamiz? Dizel emas. Dizel emas. Zo'r nima? Menda ikkita bo'ldi. Rahmat. Xo'p, do'stlar, ana u bizda har doim ana u ishqab oxirida ko'rasiz, nomini esdan chiqarib qo'ydim. Ya, skelet. O, skelet. Uyga qalaysiz? Aka, otmang. Aka, otmang. Chalg'itib tur, men otaman. Aka, otmang. Aka, otmang. Chalg'itib tur. Aka, otmang. O'ldirdim. Yordam berasanmi, yo'qmi? Yo'q, kerak emas. Ketdim uyga. Ukam, yur. O'qiyapsanmi? O cho'chqa go'sht harom, lekin mayli. Darajaga kelibsan. Hop, chicha qol. Qo'rqdim, qo'rqyapman. Zombi kerak, do'stlar. Zombi, zombi, zombi. Faqat keyin Men creeper ko'rib qolibman, metni portlatib yubordim. Uzr. Uzr so'rayman. Ming bor uzr. Katta uzr so'ra. Katta uzr so'rayman qishloqlarda. O, man. Man urishayapsanmi? Man. Vo, uchinchi daraja. Hoppa. Do'stlar, otvoruvdi, bunday kirib ko'rdim. O'zimda ham chiqar ekan, qayerdan o'tyapti desam, shu yerdan ekan-da. Ay, yarimta jon. Ay, o'lib qoldim, do'stlar. Gandon. O'lib qoldim. Gandon. O'shancha uyga yuraveraylik dedim. Ha, men qayerdan bilib skelet otib turganimni. Endi qayerda o'ldim? Endi qayerda o'ldim? Faqat ye. Mana shularda O'ldik, o'ldim. qanaqa skinda bo'lganingni bilasanmi? Qaysi o'ldim bilaman. Uy oyoq. Bitta o'tyapti. Mana skelet. Mana iflos Mana skelet. narsalarni yig'ishga qo'ymayapti. Menikini ham. Yarimta jon. O'ldim. Do'stlar, yana o'ldirib ketdi. Obbo, yana men o'laman. Videoni endi yoqaman desam, o'ldirib ketdi. Hop, narsalarim qayerda? Shu joyda. Joyi qayerda? Ha, bo'ldi. Voy voy. Menikini topolmayapman. O'zim o'tirib turib. Hop, to'xta. Meni O'tyapti. meni bitta narsam yo'q. Chuqurchada o'luvdim. Hozir yana Ha, o'laman. hop, meni bitta narsam yo'q. Yer temir kechgandi. Kim eskiga qaytdi? Bilmayman, temir kechgan. Mana. Bilmayman. Hop. Men beraman. Voy, yana boshqa beramiz ekanda. Yo'q, meni narsalarim. Voy, Topdim. skelet kelyapti. Topdim. Ay! Meni otyapti. Ay! Xudoga shukur. Meni narsalarim topish bor. Oh, voy! Aya! Birinchi daraja, nechinchi darajaga chiqsam bo'lar ekan, a? Mayli, uchinchi darajada ham bo'lsa bo'lardi. Aya! Aya! Yomon qo'rqinchli ekan, a? Aya! O, do'stlar, ikkinchi daraja. Do'stlar, qani nimamiz ekan hozir. İyi. Alex Melisa. Hozir politsiyachi. Bunaqa bloger yo'q edi-yu. Bor. Ha, Menga loy ber. Loyim yo'q. Do'stlar, barchaga xayr.